Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz Navoiy viloyatining Navoiy viloyat sudidamiz. Biz bitta ish bo'yicha protsessga qatnashishimiz kerak edi jabrlanuvchi bilan birgalikda. Biz o'sha KPPdan, mana KPPdan ruxsat olib, o'sha sudyaning yordamchisi bilan gaplashib, advokat bilan jabrlanuvchi gaplashib, ichkariga kirib ruxsat olib o'tirgandik. Biz bildirgi yozishimiz kerak edi. Bildirgi yozishimiz kerak edi, sababi yozmadik. Nima uchun? Sudyaning hali ism familiyasini bilmasdik. Monitorda ham yo'q, ikkinchi qatda yo'q ekan. O'shaning uchun biz yozolmay ichkarida kutib turgan edik. Keyin undan so'ng men kutib turgan edim, sudya to'g'ridan to'g'ri kirib keldi-da, aynan menga qarab sen tur chiqib ketib berdan deyapti. Nima uchun? Men sudyaga nima yomonlik qildim? Men sudyani tanimasam, men birinchi marta ko'rib turgan bo'lsam, hujjat ko'rsatsam buni otangga borib ko'rsatasan deyapti. Men aytdim, muomala qiling desam, katta xolangni uyimas chiqib ketib berdan deyapti. Bu nima ahvol bu? Navoiy viloyat sudyasida. Jinoyat ishlar bo'yicha sudning sudyasi ekan bu Shaydov Abdumannon aka. Men iltimos qilardim Oliy sud xodimlaridan ham hammasidan bu sudyalarga ozgina bir muomalani o'rgatinglar. Endi bloger bo'lsa nima aybimiz bloger bo'lganimizmi? To'g'ri, sudyalar tanqid qilamiz, boshqa qilamiz, balkim meni tanib o'shanaqa ish qilgandir balkim. Balkim tanimasdan nimadir ish qilgandir. Men tushunmadim. Bu hozir men ichkarida bemalol protsess bo'layotibdi. Qaysi tarafga bo'layotibdi bilmayman lekin. Oliy sud matbuot kotiblaridan ham iltimos qilardim. Mana shu videoni chiqarishga men majbur bo'ldim. Mana hozir sudni raisiga ham kirishga urindim. Так. Qudrat Hamidulla akaning oldiga kirishga ham urindim, lekin ularning oldidagi yordamchilar chiqib keldi, nimandir qog'oz yozdi-da, yana ichkari kirib ketdi. Bu nima ahvol bu?